Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi navbatdagi fizika va kimyodan ma'ruzamizning mavzusi issiqlik va ish, harorat, bosim, ichki energiya, ish intensiv faktorlar, termodinamik shkala, absolyut harorat va termometr bo'lib hisoblanadi. Demak, bular oldingi darsimizda ta'kidlab o'tganimizdek, termodinamik kattaliklar, intensiv kattaliklar va ekstensiv kattaliklar bo'lardi. Intensiv kattaliklar bu massaga bog'liq bo'lmagan kattaliklar hisoblanadi. Shu kattaliklarni bir qarab chiqsak, demak, issiqlik va ish bugungi rejamizning birinchi qismi bo'lib hisoblanadi. O'zi sistemadan atrof muhitga yoki atrof muhitdan sistemaga energiyaning berilishi ikkita shaklda amalga oshiriladi. Bu ularning birinchisi issiqlik ko'rinishida, ikkinchisi esa ish ko'rinishida bo'ladi. Endi tasavvur qiling, sistemadan energiyaning berilishi yoki sistemaga energiyaning berilishi issiqlik ko'rinishida bo'ladigan bo'lsa, ko'z oldingizga keltirsak agar sistemadan atrof muhitga beriladigan issiqlik yoki energiya qay tarzda bo'ladi? Tasavvur etaylik, bir idish, idishning o'rtasi yupqa metal qoplama bilan yoki metal plastinka bilan qoplangan bo'lsa, idishning bir tomoniga T1 haroratdagi gazlarni joylashtirsak, ikkinchi tomoniga T2 haroratdagi gazlarni joylashtiradigan bo'lsak, agar T1 harorat T2dan katta bo'ladigan bo'lsa, demak, bu yerda birinchi idishdagi molekulalarning harakatlanish, xaotik harakatlanish tezligi ikkinchi molekulalarga nisbatan tez bo'ladi. Shuning uchun birinchi idishdagi molekulalar kelib o'rtadagi to'siq devorga urilishi natijasida o'zidagi bir qism energiyani beradi. Aksincha, ikkinchi idishdagi molekulalar nisbatan sekinroq harakat qilib o'rtadagi to'siqqa borib tegilganda u yerdan energiya olib harakatlanish tezlashadi va vaqt o'tishi bilan ikkala idishdagi molekulalarning harakatlanish tezligi va tabiiyki harorat ham tezlashadi, tenglashib qoladi. Mana bu energiyaning berilishi issiqlik ko'rinishida ekanligini ko'rish mumkin. Demak, energiyaning berilishi, ya'ni bir idishda sistemadan yoki sistemaga energiyaning molekulalar tartibsiz harakati yoki xaotik harakati orqali berilish formasiga issiqlik deyiladi. Demak, endi ishni qarab chiqadi degan bo'lsak, ishni qarab chiqishimiz uchun biz ko'z oldimizga keltirsak, ishqalanish harakatlanadigan porshinni oladigan bo'lsak, porshinga tashqi tomondan kuch berilganda beriladigan kuch bu tashqi bosim bo'ladi. Agar ichkaridagi bosim beradigan bo'lsa, P ichki bo'ladi. Shuning uchun agar biz tashqaridan porshinni kuch bilan itaradigan bo'lsak, porshin muayyan masofagacha siljiydi. Bu degani tashqaridan sistema ustidan ish bajarilgan bo'lib hisoblanadi. Endi ichkaridagi gazlar qisilgandan keyin biz tashqi kuchni olsak, agar porshin avvalgi holatiga qaytadi. Demak, bu yerda sistema tashqi muhitga nisbatan ish bajargan bo'ladi. Mana shu jarayonlarni biz ishni W bilan belgilaydigan bo'lsak, differensial ko'rinishda beradigan bo'lsa, o'zgarish, demak, tashqi kuchga nisbatan ko'paytirilgan hajmning o'zgarishi, bu demak tashqi ish bo'ladi. Ichki ish bo'lsa, teskari uning teskari ishoradan olingan qiymat bo'ladi. Shunday qilib, biz ish deganda biz ko'z oldimizga keltiraylik, porshinga agar tashqaridan ta'sir etilganimizda molekulalarning hammasi o'sha yo'nalish bo'yicha
tertibli hareket getirildi. Bu şundan dolayı verildi ki, demek enerjiye moleküllerin tertibli hareketi tasiri de birleşti. Şunun için enerjinin moleküllerin tertibli hareketi neticesinde birleş forması ki iş deyip aytamız. Maneydi içki enerjinin kıymetlerini sizge havalı kılıyamız. Sistemanın içki enerjisi degende biz nimanı düşünemiz. İçki enerji bu U harfiyle belirlenedir. Bu sistemanın ekstensif fasalardan bölüp sonlanadır. Sistemanın camı evki taşkil etuvchi umumi enerji yığındısı bu sistemanın içki enerjisi bölüp sonlanadır. İçki enerjiye nimalar kılar? Zerreçelerin aylanma, tebranma, ilgarlanma hareketi enerjisi, yadro içindeki enerji, gravitasyon enerji, yorumluk enerjisi, atomların içki enerjisi, içki moleküler kinetik enerji, tortiliş, itiriliş potansiyel enerjisi, bunların hamması yığındı, kolatı içki enerji. Demek içki enerji sisteminin ekstensiv hostası iken bu sistema hostalarının funksiyası bölüp sonlanadı. İçki enerjinin türlü kıymetini ölçer, çünkü ölçer mümkün emas. Çünkü sistemanı bütünle enerjiden mahrum kılış, yani enerjini buradan yokka aylantırış diyen termodinamika ikinci konumuna zıt iş kılgan bir. Şunun için sistemanın bütünlüğü enerjisinden tölük mahrum etip bölmez iken onun içki enerjisinin tölük ölçüşmek imkaniyatı yok. Fakat yine biz cereyanlarda içki enerjinin özgelişini sohbet oluşumuz mümkün. Şunun için içki enerji özgelişi sistemanın fakat boşanmış ve ahirge halatıya bağlı böyledi. O basıp etken yerine bağlı emas. Demek içki enerjiye bana sizge hazır yine aytip ettik. Numaralardan taşkil topken deken digini bunu kaytip sizge aytip ötürüşün hocat yok. Demek biz fakat içki enerjinin özgelişini inovatge alalımız. Bu delta U ile belirlenedir. O sistemanın ahirge halatdaki içki enerjisinden dastlabki halatdaki içki enerjisi ayrılması ki teyin bo'ladi. Xo'p, endi mana gaz boyamız iş masalasida aytib o'tdik. Mana ishqalanishsiz harakatlanadigan porshen bo'ladigan bo'lsa V1 gazımız V1 hacimden V2 hacim geçe kengaysa o halde sistemi usulden bajarilgan işini quyidagicha ifodalashimiz mümkün bo'ladi. Demek sistema kengayish işini bajaradi. Agar biz sistemaga muayyan gaz joylashtirib onu issiqlik beradigan bo'lsak, issiqlik berib ta'sirida gaz kengayadi. Kengayadi, tashqi sistemaga nisbatan iş bajaradi. Sistemaning bajaradigan işi demek W teng bo'ladi P tashqi delta V yoki V2 ayrış V1 bölü sonlanadi. Endi termodinamikada entalpiya degan kattalik ko'pincha ichki energiyaga nisbatan biz entalpiyadan kimyoviy termodinamikada ko'p foydalanamiz. Bu sistemaning o'zgarmas bosimdagi enerjisi bo'lib hisoblanadi. U entalpiya son jihatdan ichki energiya bilan potensial energiya yig'indisidan iborat bo'ladi. U H harfi bilan belgilanadi. Nimaga teng? Ichki energiya plus qo'shilgan potensial energiya P V bo'lib hisoblanadi. Entalpiya ham sistemaning holat funksiyasi bo'lganligi uchun jarayonda faqat uning
özgelişi anıqlanadı. Delta H bu ham sistemanın dastlabki ve ahirgi halatiga bağlı bo'lib, sistema bosib ötken yo'lga bağlı emas. Entalpiyaning qiymati birligi joul mol. Agar jarayon borishida entalpiya oshsa, uning ishorasi musbat bo'ladi. Agar sistemaning entalpiyasi jarayon borishida kamaysa, uning ishorasi manfi bo'ladi. Endi energiyaning saqlanish qonunidan bizga quyidagi tenglama kelib chiqadi. Sistemaga berilgan issiqlik miqdori sistemaning ichki energiyasining o'zgarishiga va u bajargan ishga sarf bo'ladi. Demak, Q belgi sistemaga berilgan issiqlik miqdori, delta U sistema ichki energiyasi, W bu sistema bajargan ish bo'lib hisoblanadi. Bu demak, termodinamika birinchi qonunining matematik ifodasi edi. Qaytib e'tiboringizga havola qiladigan bo'lsak, sistemada demak, termodinamikaning birinchi qonuni quyidagi ko'rinishga ega: sistemaga berilgan issiqlik miqdori sistema ichki energiyasining o'zgarishiga va u bajargan ishiga teng bo'ladi. Endi termodinamika birinchi qonunning boshqa ta'riflari ham bor. Bu ta'riflardan bir nechasini sizga havola etishimiz mumkin. Birinchidan, birinchi ta'rif shundan iborat bo'ladiki, izolyatsiyalangan sistemaning energiyasi doimiy bo'ladi. Bu birinchi ta'rif. Ikkinchi ta'rif: energiya bordan yo'q bo'lmaydi va yo'qdan bor bo'lmaydi. U faqat bir turdan ikkinchi turga qat'iy ekvivalentlar asosida o'tib turadi. Navbatdagi ta'rifni aytish mumkin: birinchi turdagi abadiy dvigatel yasash mumkin emas. Xo'p, birinchi turdagi abadiy dvigatel deganda nimani tushunamiz? Birinchi turdagi abadiy dvigatel deganda termodinamikada, demak, yo'q joydan energiya olib ish bajara oladigan dvigatel tushuniladi. Bunday dvigatelni yasash mumkin emas. Mana shunday qilib, termodinamikaning birinchi qonunida bir qancha ta'riflar bor. Mana shu ta'riflarning umumiy matematik ifodasi sizga havola qilindi. Sistemaga berilgan issiqlik miqdori sistema ichki energiyasining o'zgarishiga va bajargan ishga sarf bo'ladi. Endi mana shu matematik ifodani uch xil jarayon oldindan sizdan qarab chiqdik: izoxoriy jarayon, izotermik jarayon va izobarik jarayon. Mana shu jarayonlarda qo'llanishi qanday bo'ladi bu tenglama? Mana izotermik jarayon bo'ladigan bo'lsa, o'zgarmas haroratda, xo'p, ifodani integrallaydigan bo'lsak, o'zgarmas haroratda, demak, ichki energiya o'zgarmaydi. İçki energiya o'zgarmasa, bu degani sistemaga beriladigan issiqlik miqdori faqat to'la to'kis ishga sarf bo'ladi. Bu izotermik jarayon. Demak, delta Q barobar bo'ladi P delta V. İzoxorik jarayon. Endi hajm o'zgarmas. Hajm o'zgarmaydigan bo'lsa, sistema kengayish ishini bajarmaydi. Sistema kengayish ishini bajarmasa, demak, sistemaga beriladigan issiqlik miqdorining hammasi to'la to'kis ichki energiyaning o'zgarishiga sarf bo'ladi. Delta Q barobar bo'ladi diferensial U. İzobarik jarayon o'zgarmas. Bosimda agar sistemaga issiqlik berilsa, agar entalpiyaning o'zgarishi sodir bo'ladi. Demak, termodinamika birinchi qonunining matematik ifodasini uch xil holatda biz qarab chiqdik. Bugungi mavzumizga yakun yasaydigan bo'lsak, termodinamika birinchi qonuni, sistemaning ichki energiyasi, entalpiya hamda issiqlik va ish kabi termodinamik kataliklarni bugun sizdan tanishdik. E'tiboringiz uchun rahmat.